Родной obunachilarimiz YouTube kanalimizga shu o'tib obuna bo'lib qolasizlar. Podo firmamiz yana boshladi ish faoliyatimiz. Mana kuryerslar bemalol moshinachalarimizni qaranglar, вообще ajoyib chiqqan. Oldinlarini qarang. Shahar ichida bemalol 100, 120, 30 kilometr bemalol yuraverasiz. Eng qizig'i, yangiliklar ham judayam ko'p. Obuna bo'lib qo'yasizlar bizni kanalga o'tib, mana rekchalarni qarang. Eng hali Qo'qonda uncha muncha Xitoy chiqmagan ishni qildim. Faqat keladi. Man вообще bomba narsalarni yubordim. Aksiya narxlar berayotganmi? Buni qaranglar, buni. Вообще чепуха, 600 dollardan vashshimiga to'liq zaryad bilan 50 kilometr bemalol yurolmaydi. Bizning faqat mana motorlar qarang. Uncha munchasi hali uncha muncha Xitoyga qilgani yo'q bu ishlarni. 950 dollardan aksiya. 1 tonnali 58 akkumulyatordan 5 ta miya motori, 1,5 ming toza miya motor. Shuni videom yoqqan bo'lsa, layk bosib, bitta obuna bo'lib, tarqatib yuborsin. YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar bizga.